Toshkent tumani axborot kutubxona markazi jadid adabiyoti namoyandalaridan Usmon Nosir kitobini tavsiya etadi. Vatanning mustabidlar zulmidan ozod bo'lishini, millat farzandlarini sharafga to'lganlar qatorida ko'rishni orzulagan xalqimizning qalbi uyg'oq farzandlari, jadid adabiyot namoyandalari bugun yana o'z o'quvchilari bilan yuzlashmoqda. Xalq ma'naviyatini boyitish yo'lida olib borilgan kurashlar, milliy matbuot, adabiyot va teatrning odamlar tafakkurini oshirishdagi ahamiyati haqida asarlarda kuyunib yozgan, bu borada fidoyilik ko'rsatgan, alal-oqibat qatag'onga uchraganlar haqida so'z borarkan, Abdulla Qodiriy, Abdurauf Fitrat, Abdulhamid Cho'lpon, Abdulla Avloniy, Mahmudxo'ja Behbudiy, Munavvar qori Abdurashidxonov, Usmon Nosir, Is'hoqxon Ibrat siymolari ko'z oldimizda gavdalanadi. Ular o'z asarlarida ko'targan muammolar hamon bizning qarshimizda bo'y ko'rsatib turibdi. Biz hamon millatni uyg'otish, uyg'onganlarning vazifasi degan chorlovga munosib javob qaytara olganimiz yo'q. Jadid adabiyot namoyandalari ruknida tayyorlangan kitoblarimizni o'qir ekan, kitobxon o'zini shu vatanning ongli fuqarosi, vatani va millat taqdiri uchun mas'ul inson sifatida namoyon qilishga o'zida jur'at topadi.